2024 yılının 21 may kunidan 25 may kuniga qadar bo'lgan vaqt davomida noma'lum shaxs Peshko tumanining Turkiston mahallasida yashovchi fuqaroning xonadoniga g'ayriqonuniy tarzda kirib, mehmonxonasidan bahosi 7 million 350 ming so'mlik tilla taqinchoqlarni yashirin ravishda o'g'irlab, voqea joyidan yashiringan. Mazkur holat yuzasidan tuman ichki ishlar bo'limi, tergov bo'limi tomonidan noma'lum shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169 moddasi 2 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, olib borilgan tezkor texnik va surishtiruv hamda tergov harakatlari davomida ushbu jinoyatni jabrlanuvchining mahalladoshi sodir qilganligi aniqlangan. Hozirgi kunda ushbu gumonlanuvchining boshqa xuddi shu va boshqa turdagi fosh etilmasdan qolayotgan jinoyatlarga aloqadorligini aniqlash yuzasidan tergov harakatlari olib borilmoqda.